Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Prosta podcast va bizning bu galgi mehmonimiz ham MMA jangchisi Qodirxon aka G'aniyev. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Dastlab muxlislarga o'z haqingizda ma'lumot berib o'tsangiz. Men Qodirxon G'aniyev. Shu Andijon viloyat Sharxon tumanida tug'ilganman. Oilada ikkita o'g'limiz. Sportga asosan qiziqqan yoshligidan uydagilar sportga bergan kenjasi deb meni bergan. Akam sportga unaqa ja qiziqib olmaydi. Shu yoshligimizdan sportni boshlaganmiz. Gideta 3 sinf, 4 sinfdan taekwondoga borib, taekwondoda boshlab, taekwondodan keyin sport kollejiga kurashga kirganman barbaga. Barbadan keyin 3 yil boksga borib, boksda qilib yurganman. Deyarli hamma MMA ga o'tguncha deyarli har bir sport turida qatnashgan ekansiz. Aralashtirib qatnashganmiz. Qaysi birida o'zingizni kuchliroq his qilgansiz? Hammasida rezultatlari yaxshi bo'lgan. Taekwondoda ham yoshligimdan shu O'zbekiston chempionatlarida urushganman, ITF yo'nalishida. Urushib yurib, musobaqalarda yutib yurganman. Shu kurashda yurganman, kurashda ham respublikada o'sha trokaga kirib kurashganman. Boksda jacha qiyin bo'lgan, lekin boksda. Boksda shu respublikada urushmaganmiz, shu viloyatlarda urushib o'rinlar yillashib yurganmiz. MMA sport turiga kirishingiz qanday sodir bo'lgan? Ya'ni bu sferaga o'tishingiz. MMA sportiga o'z yoshligimdan qiziqardim. Biz yoshligimizda sunnatdagi Ilyosovlarni bo'yi chiqqan paytda o'sha disklarda daromad olib kelardi, ko'rib yoshligimda akam bilan kurashib, olishib, shunaqa qilib ko'rib yurardim. Sunnatdagi Ilyosov, keyin Fyodor Emelyanka, UFC'lar boshlangan 2010-2012'larda o'sha Junior Dos Santos Velasquezlarni bo'yini ko'rib qiziqishim katta bo'lgan to'g'risi MMA sportiga. Keyin Sharxonda Valisher degan o'rtog'im bor. U ham shu MMA sportida eski bolalardan urushib yurgan. Shu bola urushib kelgan birinchi Alash Pride degan Qozog'istonda bilsiz turnir bo'lardi. Hozir ham bor. Shunda urushgan, shunda urushib kelgandan keyin qiziqqanman, meni ham gaplash. Men ham urushaman. Shu hamma sportga, bunga tushadigan hamma sportda shug'ullanib keldim men. Meni ham bir gaplashib yurdingamiz. Bu paytda biz 18-17 yosh bola bo'lganmiz aka. O'zbekistonda ham sanoqli bola urushgan. Paytda MMA'da. Chunki bu paytda juda qiyin edi va bizda bu qonuniy mansada neofitsialni bo'lganda endi bu paytda sportchilar o'sha chetga chiqib urushib keladi. Chetga chiqib, qayta kelsa shu rukopashkadan yoki universalni sportdan deb chiqib urushib kelganmiz. Shu keyin Nursulton aka bilan gaplashib, Valisher, Toshkentda Nodir aka Qodirov degan odam bor. Shu paytda menejerski Nodir aka bilan gaplashardi. Musobaqaga ketardik. Qirg'iziston, Qozog'iston asosan shu turnirlarga borib urushib kelganmiz. Alash Pride bo'lardi. Alash Pride urushganmiz. Birinchi bo'yimiz 2015 debyut jangimni o'tkazganman. Shu 19 yosh edi-da. Shu yoshda boshlaganmiz. Hozir aytdingiz o'zingiz, o'sha do'stim orqali MMA ga o'tganman deb, o'sha birinchi jangingizda olgan gonorariz esingizdan qancha bo'lgan yoki borib MMA da urushsam bo'ldi deb tekinga urushib kelganmiz? To'g'ri, shu paytda MMA'ga qiziqish katta bo'lgan o'zimizda. Endi uni misol rekord yo'nalishlarini, sherdog yoki pul berish bizga gonorar, unaqa narsani bilmaganmiz. Chetga birinchi chiqishimiz bo'lgan. Borganmiz, urushganmiz. Urushganmizda gonorar olmaganmiz. Gonorar nimaligini ham bilmasdik to'g'risi aka. Kelganimizdan keyin Toshkentda bir ikkita akalarimiz qo'limizga 300 dollardan pul bergan. Lola xursand bo'lib uyga kelganmiz. Shu bo'yi keyin shu sportga kirib, urushib, turnirlarda mehnat qilib, sportda baribir sportsmen odam bilasiz. Hamma sportchi ham pastcha bir 90-80% qiyinchilikdan chiqqan. Bu sportda bo'lib ham MMA qiyin sportda. Bunda mehnat qilishingiz kerak. 1% tanlov, 99% mehnat deydi-yu. Shunaqa qiyin yo'llar bosib o'tganmiz bu kelishgacha. Hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, sherdog, ya'ni o'sha bu MMA'chini rekordini hisoblab boradi. Sizda hozir 9 ta g'alaba, 5 ta mag'lubiyat, adashmayotgan bo'lsam. 10 ta g'alaba bo'lsak. Oxirgisi bilan 10 ta g'alaba, 5 ta mag'lubiyat. Ko'plab sportchilarimiz bilamiz, shu rekordini yaxshilash uchun boshida kuchsiz raqiblar bilan tushadi. Nimaga sizda
Mag'lubiyatlar ham ko'payib ketib qolgan. Bizda mag'lubiyatlar to'g'risini aytsam, ochiqcha gapiraman sizga, ko'p bo'lgan to'g'risi mag'lubiyatlar. Mag'lubiyatlar odamni shu daraja ruhan sindirib yuboradi. Bu sportda yurishim meniki, bosib o'tishim qolganlardan ko'ra desam ham ko'proq qiyin bo'lgan. To'g'risi MMA'da yurishim qiyin bo'lgan meni. Chunki aytayapman, boshida bilmaganmiz-da biz. Boshida sherdog narsaligini kim bilan urushyapmiz? Hamma borardi u paytda taroziga borganda sapenlikni ko'rardi u paytda. Misol o'rganib chiqmaysiz hozirda. Vazmoshlar ko'p-ku misol ko'p. Avvaldan aniq bo'ladi. Avvaldan aniq bo'ladi. Kim bilan urushishingiz yoki kimni qanaqa o'rganib chiqasiz bir oy, ikki oy. Hozir ashbu bu paytda borasiz. Borgan paytingizda sapenlikni ko'rasiz. Hozorlarga misol u paytda yoqmasa almashtirib ham olaverardim. Sapinlar almashmay ham ketaverardi. Shu holatda urushib urushib sherdoglarga tushunmay qolganmiz. Ketma ket mag'lubiyatlar bo'lgan u paytda ham. Yutgan paytimiz ham bo'lgan, yutkizgan paytimiz ham bo'lgan. Ashu paytda shu tushunmasdan urush o'rganmiz. Hozir aytdingiz misol endi u yerga siz baribir jang o'tkazaman, boshlayman MMA'ni deb borgansiz. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan ekan demak, siz sizni ko'rib, ya'ni mezbon jangchi yo bu kuchli ekan men tushunman deb raqib o'zgarib ketgan vaziyatlar ham bo'lgan. Bo'ladi. Alashpiratda birinchi urushgan debyutimda yaxshi bo'y ko'rsatganman. Yaxshi bo'y ko'rsatganman, lekin yutkizganman, yaxshi zrelishni bo'y ko'rsatganman. Shu paytda Alashpiratdan shu o'zimga indashmagan ekan, kontrakt kelgan. 3ta bo'lgan. Olmaganmiz, prosta yosh edik biz. Boshqa sportlarda rukopashkada, misol bayvoy sambalarda urushib chiqmaganmiz-da biz. Faqat shu kirishimiz MMA'ga kirib chiqishimiz hozir misol yoshlarga imkoniyat ko'p-ku. Lyubitel turnirlarda urushadi, lyubitelda malaka yig'adi. Malaka yig'gandan keyin chiqib professional bo'yga o'tish oson bo'ladi-da. Bizda unaqa bo'lmagan. Lyubitelimiz ham ichida bo'lgan, profimiz ham ichida bo'lib bitta shundan boshlaganmiz-da. Shuni evaziga ko'payib ketganda bizda misol mag'lubiyatlar ham pobedalar ham shu aralashib ketgan. Va birinchi jangingizda bu mag'lubiyat bu qanaqa ta'sir qilgan sizga? Menga to'g'risi mag'lubiyat ta'sir qilgan, baribir mag'lubiyatni hamma ham hazm qila olmaydi. Misol mag'lubiyatdan keyin tikkalanishingiz qiyinda baribir. Ruhan bo'ladi. Yutuq endi hammaniki, mag'lubiyat baribir bitta o'zingizga, o'zingizda. Kirish bu sportga kirish mag'lubiyat bilan boshlansa bu yanada qattiq bo'lsa. Qattiq bo'ladi, lekin o'zim yoqqan tomoni yaxshi o'zim holatimni ko'rib, urushishimni ko'rib, yaxshi qoniqarli bo'lgan endi birinchi moyim. Chunki u paytda setkat urushib keldi degan narsa bo'lardi. Chunki O'zbekistondan 3ta, 4ta, 5-6 ta sanoqli odam urushganda endi eskilar. Shularni xatolarda biz ham bo'lganmiz ekan. Xo'p, mag'lubiyat haqida gap yetar ekan, yana bir savolni bermoqchiman. 2021 va 2022 yillar oralig'ida ketma-ket 3ta mag'lubiyat. Bu o'sha yillar, o'sha vaqtda depressiyaga tushib qolmaganmisiz? Ya'ni bu sizga ruhiy tomonlama qanaqa ta'sir qilgan? Depressiyaga tushganman. U payt 2019dan 2020-21 orasida shunaqa vaziyat bo'lib o'tib ketgan menda, to'g'risi hayotim davomida. Chunki ma'lum bir sabablarga ko'ra shunaqa polajeniyaga tushganman. Bu sportni tashlayman deb qo'yganman. Agar sir bo'lmasa o'sha sabablar nima? Sabablar qanday deb tushuntirsam bo'ladi? Sport bilan bog'liq. Sport bilan ham bog'liq. Oilaviydan bo'lgan. To'g'risi, uyda dadam mazasi bo'lmay qo'ygan ozgina. Shu sabablar bo'lgan ozgina. Keyin uylanishim to'g'ri kelib qolgan. Shunaqa oilaviy muammolar bo'lgan. Keyin sportda yurishim ham to'xtab qolgan. Bo'ylar yaxshi bo'lmagan. O'zingizni ko'nglingiz to'lmagan, ya'ni ha, o'zimni ko'nglim to'lmagan. Xullas, men ko'proq endi yutish uchun boshqa zallarga borib, misol trenovka qilishim kerak bo'lgan u paytda. Zalimiz almashtirishga to'g'ri kerak bo'lgan. Keyin sport orqasidan, bo'yda orqasidan to'g'risi akacha ko'p pul topmaysiz-da. Misol gonorarni bilan kun kechirib bo'lmaydi. Gonorar olayotgan gonorarimiz bilan Aziyada o'shaydigan turnirlarda, misol organizatsiyalarda olgan gonorariz bilan kun kechiramizda, misol to'g'risi. Shunga ishlashga to'g'ri kelib qoladigan paytlar bo'ladi, misol oilada. Baribir hamma yo'q. Mablag'ga taqaladi-yu, mablag'ga to'g'rimi? Shunaqa vaziyatlar bo'lgan, shuni sababini endi hozir aytib o'tib ketsam, ko'p narsa ochilib ketib qolmasa. Shun bilan
Ma'lum sabablarga ko'ra shunaqa 2 yil to'xtab, keyin depressiyaga tushib boshlaganimdan keyin yana Qanaqa hozir men sizdan sababini so'rab savol berdim, lekin boshladim. siz u yoqdan olib qochdingiz, bu yoqdan olib Xullas, uni qochdingiz, aytadigan sababni sabab aytmadingiz emas da. aka. Aytib o'tib ketolmayman, bu sababdi. Ya'ni qanaqadir bir trenerlar bilan kelishmay qolganmisiz, yo Trenerlar bilan ham kelishmay qolganman aka. O'zimni düz klubimiz bo'lardi, misol. U aşağı Kubita klubdan uçuşum gerek bo'lgan. U klubga kirishim kerak bo'lgan, menga Toshkentdan taklif bo'lgan. Boshqa klubdan taklif bo'lgan. Shu klubga o'tishim kerak bo'lgan, men ruxsat so'raganman klubga o'tishim uchun. Shunda jicha tushunmovchilik bo'lgan. Bu narsa to'g'risi, jicha pulga taqalgan joyi ham bor. Ya'ni Toshkentdan bo'lgan taklif bu Bu moliyaviy tomondan yaxshiroq klubga edi. yaxshiroq bo'lgan. Chunki menga u paytda jicha qiynalganman to'g'risi. Keyin yaqqa o'tmoqchi bo'lganman Toshkentga. Shu sabab bilan bo'lib o'rtada kelishmovchilik bo'lgan eski klubim bilan. Shu bilan to'xtaganman o'rtada. To'xtab, trenovka qilmaganman. Trenovka qilmasdan keyin bu klub bilan o'zimni klubim bilan ma'lum bir sabablarga ko'ra chiqib ketganman bu klubdan. Keyin Toshkentga kelib trenovka ham boshlaganman. Toshkentga kelib trenovka ham boshlab, keyin bo'yga chiqqanman. Orada 2019 20 karantin paytida bitta ikkita bo'y o'tkazib, orada to'xtab urushmaganmiz-da ko'p paytda. Urushmasdan to'xtab turib, keyin Karim Ro'zibakiyev bilan urushganman. 21 yil avgust oylari. Avgust oyida Karim Ro'zibakiyev bilan urushganman 2 yildan olib. U oktagonning chempioni edi o'sha paytda. Brave bilan Sammesni turnir bo'lgan oktagon. Shunda urushganman Karim Ro'zibakiyev bilan 3 kun 3 raund urushganmiz. Razdelni bo'lgan, lekin bizdan İzzat aka Sharipovlar borgan balla Sanjarni olib. Shu ko'rib hozir bo'yda sen yutding. Просто bu chempionlik uchun Karim Ro'zibakiyev razdenni bo'ldi. Bu yani atak yutkizdim deb hisoblamayman bu o'zim uchun. Shu bilan yana MMA'ga qaytib olgansiz. MMA'ga qaytganman keyin ekan. Qaytishda yo'q bunaqa liga chempioniga qarshi tushish bu tavakkal emasmi? Undan oldin oktagonda 84 kiloda boshqa bolalar bilan urushishimga to'g'ri kelgan. 84 kiloda urushishimga to'g'ri kelgan, borib vez qilolmaganman. 85, 86 bo'lgan vezim 2 kilo tushmagan, qatib qolgan. Vez qilolmagan, umuman iloji qolmagan. Qolmagandan keyin keyingi turnir bo'ladi degan. Sen 86'da emas 93'te sınav kör özini. Çünkü boy bastiğinden bor ayak kolun yüzüne gelin. Keyin vez taşarışım kıyım bugün 84 kilo oluyor boyge. Keyin Faruk Hakem'le işte yaplaşkanımız Aktagon'da Özbekistan'da vakili. 93'te özü sınav göreyim degen. Şuna kadar azma uçtu bir ağımız. Brev buna sanmesini katta turnir bulan degen Ağustos ayda. Çünkü 90 kilo da uç bir as degen. Degen de indi meni etda kutib olishib boshqa bo'lsa 84 kiloga borib bo'y qilolmaganman. Aka dedim, bezganlar urushib beraman. Menga hech bo'lsa kerak emas. Bo'ldi. Shu menga shunaqa vazmoshit bering. Shu o'zimni oqlab qo'yasiz oldingizda deb turib, 90 kiloga Karim Ro'zibakiyev bilan chiqib urushganman keyin. Ganarar hech narsa Hech olmagan. narsa yo'q. Haqiqiy tavakkal bo'lgan ekanda bu. Tavakkal bo'lgan. Xo'p, hozir faoliyatingiz haqida ham to'xtalib o'tyapmiz. Endi biroz oilangiz haqida ham gaplashsak, qanaqa oilada tavallud topgansiz? Dadangiz nima ish qiladi? Akam bor dedingiz, akangiz nima ish qiladi? Dadam 63 yil tug'ilgan. Dadam quruvchi bo'lib, arxitektor bo'lgan. Shunaqa buxgalter bo'lib ham ishlagan. Shu ishlarni qilib o'rtada keyin ishlari to'xtagandan keyin dehqonchilik ham qilganmiz o'rtada aka, to'g'risi. O'zimiz qishloq joyda katta bo'lib nima bo'lganmiz. Onam maktabda ishlaydi, zamdirektor bo'lib ham o'qituvchi. Akam bor 91 yil. Onam 65 yil. Akam Rossiyalarda ishlab yurgan. Keyin işte Koreyaga harakat qilib, 2012 harakat qilib, keyin 2019 yetib qoldi orada, vizasi chiqib qolib. Shun bilan menga aytdiki, sen sportingni davom etur. Men oilaga qarab turaman. Men baribir sen uchun, baribir oilada bitta odam nima bo'lish uchun qurbon bo'lishi kerak ekan. Men ishlayman sen uchun ham, oilamiz uchun ham, sen sportingni davom ettir dedi. Shun bilan sportga ketdim. Keyin bu sportga menga juda katta yordam bergan, yutkizgan paytlarimda dalda bo'lgan, bu sportga doim yonimda birga bo'lgan inson bor. Tog'am bor, Sanjahon akam o'zimi. Shu inson bilan hamma narsani maslahatlashamiz, ko'rib chiqamiz. Qayerda qanaqa musobaqa bor, yoki hayotim yo'lida nima bo'layotganini, qanaqadir muammolarim bo'lsa, hamma yo'qmi shu inson bilan maslahatlashib, birgalikda yechib, shu sportni ham
Hamma yoqqa shu inson bilan birga kelyapmiz aka. Ham tog'a ham bir tarafdan Aynen. murabbiy. Shunaqa. Akasi haqida gap ketarkan, men xuddi shunga o'xshash nima deydi, voqeani Jaloliddin Masharipov bilan, futbolchi Jaloliddin Masharipov bilan intervyu qilganimizda Jaloliddin akadan eshitgandim. Akam meni karyeram uchun o'zini futbolchi bo'lgan ekan, karyerasini ham tikdi. Ya'ni men oilaga qarayman, sen bu yog'iga harakat qilib. Sizda ham xuddi shunga o'xshash Xuddi narsa shunaqa ekan. bo'lgan. Xo'p, akangizni bitta so'z bilan ta'riflang. Akamni so'z bilan tarifshi anaqa qilsam. Bitta so'z bilan. Akam endi shu bebaho o'zini yaxshi ko'rgan akam. Nima desam bo'ladi yana aka. Yaxshi. Men uchun Xudo xohlasa endi akamni ham ko'p xursand qilishga harakat qilamiz. Katta yutuqlarimiz hali oldinda. Baribir hayotda misol hammani ham baylab bermagan. To'g'risi bittagi hammani ota onasi misol ketishi bo'ladi baribir kimni qachon nima bo'lishini bilmaysiz ota o'rnida aka ota deydi-yu xuddi shunaqada akam men uchun Xo'p, demak siz juda erka bo'lgan ekansiz oilada kichigi. mana shunaqa bo'lgan aka Yoshlikdan demak ko'chada ham urushlar. ko'chada ko'chada ko'p urushtirgan akam meni ko'chada o'zi ko'p yoshligimdan urushqoq bo'lganman to'g'risi aka ko'p birga bir ko'p urushganman ko'chada ammo yutkizmaganman ko'chada o'zimdan kattalarni urushishni yaxshi ko'rardim ko'chada kimdandir kalta yeb qolsam akam olib kelardim akamga yurgizmasdim da aka ke shu bilan qo'yib ber birga bir urushaman derdim doim urib yutib shunaqa qilib chiqqanman maktabda ham qayerda bo'lsa ko'chada urushib katta bo'lganmiz O'zi Shahrixon Andijonda shunaqa rayoni. Sharxonda sportsmenlar ham MMA'chilar ham rosa ko'p aka O'zi shunaqa tug'ilishi bilan zalga borsa kerak. tug'ilishim bilan zariga chunki unga bu avlod yetib kelguncha ham katta avlodlar ham shunaqa bo'lganda Sharxonda sportsmen ko'p o'ziga misol dast o'yini bolalar ko'p bo'lgan eskidan shuning uchun bolalar ham shunaqa urushqoq Shu yilning oktyabr oyida siz OpenFC ligasi chempioniga aylandingiz. Shu jang haqida va chempionlik haqida gapirib bersiz. OpenFC ga keladigan bo'lsak bizga menejerlik qiladigan Marat aka bor Bekmurodov Qirg'izistonlik shu akamizdan taklif tushib qoldi Toshkentda dedi OpenFC bo'ladi dedi ko'p bo'ylarimi shu akamiz hal qiladi ko'p bo'y topib urushasan dedi o'shamiz bu ko'rib chiqib Toshkentda bo'ladi dedi shunaqa возможность bor dedi deyapti Toshkentda bo'lsa ham ikkilanmay olaman dedim Sapemni dedi Ali Kubanov dedi yoki dedi boshqa bir birorta Brazilski ham almashib ketishi mumkin dedi qanaqa holatda dedi aka dedim Toshkentda bo'lsa Temurli kamariga bo'lsa Sapemni dedim bilasiz ko'rib chiqib tanlamaganman siz aytganingizga ma'qul keladigan bo'lsa urushaveramiz aka dedim keyin Ali Kubanov dedi keyin bu yerda Toshkentda tayyorgarlik qilmadik Moskvaga ketdik Hello Gym'ga erta bir oy tayyorlanib kelib keyin Toshkentda shu turnirni o'tkazib chempionga aylandi Jang qanaqa kechdi? Qiyin bo'lmadimi? jang men o'ylagandek bo'lmadi to'g'risi jang oson o'tadi deb o'ylagandim chunki uni xatolarini ushlab olaman deb o'ylagandim bo'yni ko'rib chiqmadim faqat oldiga yuradi uradi xato qilib shu streshni ushlab olaman deb o'ylagandim keyin birinchi raund yutaman deb o'ylagandim o'zi aslida keyin chiqdimda u bo'y boshlanishi bilan haligi kontrolni ham olmas ekanda faqat period yurar ekan oldiga Faqat faqat yashil chiroq ekan. ne faqat yashil chiroq faqat kelar ekan keyin bitta orada o'tkazib yubordim o'zimni o'tkazib yuborib keyin sal o'zimni yig'dim urdim ich dollarimni ko'tardi bir yiqilishdan ham anaqa bo'lmadida keyin lug'lar tepib taktikam bilan ishlab Chempionlik bilan yana bir marta tabriklayman. Xudo xohlasa yutdik bundan-da yaxshi promoushenlar chempionligini ham qo'lga kiriting. Yurtimizga o'sha ligalarni, kamarlarni olib keling. Xo'p, biz ko'plab promoushenlarda ko'ramiz. Ya'ni chempionlar ikki vazn toifasida, ya'ni kamarlarni birlashtirishga harakat qiladi. Agar sizda shunday shans paydo bo'lsa, harakat qilib ko'rasizmi? Albatta harakat qilaman aka. O'zi Hozir eng super og'ir vazn bilan va og'ir vaznda Open FC'de siz va Azamat Nuftullayev chempion. O'zi meni vesim super og'ir vazn emas. 115 kilo hozir rabochiy vesim. Menga shunaqa возможность bo'lib qolgani uchun foydalandim. O'xshadi. Chempionga aylandim. Endi bu
Tijolov esda bo'ladigan bo'lsa Azamat aka. Azamat akadan boshqa sapernik bo'lsa, agar yana vazmojt berishsa shunaqa taklif. Urushamiz. Alloh nasib qilganini olamiz. Hozir ligadagi rejalaringiz qanaqa o'zi? Ligadagi rejalarim menimcha shu qo'lim travmadan chiqqandan keyin bo'y beradigan bo'lsa qaysi turnirga? Shunga tayyorlanib turib, yaxshi. Keyin urush. Menimcha shu mart yoki aprellarga qaytamiz aka. Chempionlikka erishdan ko'ra chempionlikni o'zida saqlab qolish qiyin. To'g'ri. Ya'ni bu yog'iga qanday reja asosida jang qilmoqchisiz? Ya'ni nechta jangdan keyin misol boshqa ligaga o'tishingiz mumkin? Chempion bo'lish oson, chempionlikni ushlab qolish qiyin deydi-yu. Shunaqa. Shunga endi Xudoim hamisha bir xil qilsin. Aka, yutish ham, yutkazish ham Allohdan. Yutkazishni ham ko'rib kelganmiz, yutishni ham ko'rib kelganmiz. Misol bizga yangilik emas. Bundan buyog'iga rejalarim tavakkal qilmayman aka. Ko'p tavakkal qilaman men. Keyin trenovkani ham zo'r qilmayman to'g'risi. Podgotovkam ham endi bundan buyog'iga podgotovkamga ham seriozniy qarab, yaxshi o'zimga ishonch hosil qilgan holatda chiqib urushaman. Ko'p tavakkal qilib urushaman o'zim. Chiqib urushib olaman shunday. Endi bundan buyog'iga reja asosida trenerlar bilan maslahatlashib, yaxshi sportivniy lagerlar, zborlar o'tkazib, shunga qarab turib urushaman. Chempion bo'lganingizdan keyin ya'ni shu klubni o'zgartirish yo'limiz shuna haqida o'ylab ko'rmaysizmi? Ya'ni yanada jiddiyroq harakat qilish. O'zingiz aytayapsiz, hozir tavakkal chiqib ketavergan bo'ldi. Jiddiyroq qarashni boshladim, xudo xolasa. Jiddiyroq qaraymiz bu sportga. Endi O'zbekistonda to'g'risi katta veslar kam. Katta veslar kam. O'zbekistonda o'zi MMA ham rivojlanishi endi bo'lyapti-da, misol. Misol trenerlar ham kam. Hozir rivojlanyaptimi yoki biroz to'xtab qoldimi? Rivojlanyapti, MMA bolalar yutyapti, yaxshi bolalar chiqyapti O'zbekistondan. UFC'da urushadigan bolalar ham bor hozir. O'zbekistonda yutadigan bolalar ham bor UFC'da. Endi shunga baribir ko'proq tashqarida, misol Tailandda yoki Moskvada yoki Dagestonda zbor qilib turib, yaxshi sparringlar, yaxshi trenovkalar o'tkazib, keyin urushaman deb turibman. Shu hozir holatda niyatim. Faqat tashqarida qilish, O'zbekistonda emas. Chetda trenovka qilib, musobaqa olib turib, chetdan kelib, musobaqaga to'g'ri kelish. Shu niyatim. O'zi boshida siz yengil vaznda harakat qilgansiz, 77, keyin 84, keyin birdaniga og'ir vaznga o'tib ketib qoldingiz. Bu nima bilan bog'liq? O'sha karantinda bo'lgan tanaffusmi sabab? Bundan oldin 77 birinchi o'zi 70 kilo urushganman, keyin 77 da urushganman. 77 da urushib yurib, burnimdan operatsiya bo'ladigan bo'lganman. Burnimdan ko'rsatganda nafas olishim qiyin bo'lgan. Bo'yda zo'r zbor qilib kelaman, sol Tailandda etta-bitta zbor qilib kelaman. Bir raund ursam charchab qolardim-da. Charchab qolib, kislorod yetmay qolardi. Keyin uni operatsiya qilishga to'g'ri keldi. Operatsiya qildik. Tekshirtirib netganimizdan keyin, menimcha shu narkozmi, nima deydi? Shundan keyin vesim ko'tarilib ketdi deb o'ylayman shu sababdan keyin. Shundan keyin vesim ko'tarildi 84, 93, 93 plus. Keyin super. Boshqa hamma vesim. Rejimni qanday ushlaysiz? Sportchining o'zining rejimi bor-ku. Vaqtida trenovka, vaqtida uyqu, vaqtida ovqatlanish. O'zbekistonda bo'lsangiz, misol Sharxonda, Andijonda bo'lsangiz, rejim yo'q aka to'g'risi. Osh. Misol osh, ko'cha-ko'y, oshni og'ayni bilan ko'p yurasiz. Misol o'zimizga kelsak, atak Toshkentga kelib trenovka qilsam yoki Moskvada yoki chetda zborda qilsak, как положено rejim bo'ladi. Lekin o'zimizda rejim ushlash qiyin, ushalmayman to'g'risi. Hozir aytib o'tdingiz, UFC'ga chiqib, u yerda chempion bo'ladigan bolalar ham bor deb. Xo'p, bizda hozir UFC'da harakat qilayotgan sportchilarimiz bor. Yana kim bo'lishi mumkin hozir? Uchtasini aytib o'tingchi. Keyingilari. Uchtasi. Uchtasi. Ramazon bo'lishi mumkin aka. Temirov. Ramazon bor. Kichik vestlar, katta vestlar va Azamat aka ham yaqinlashib qoldi shekilli menimcha. UFC'ga. Yaqinlashib qolganlar. Kuchli bolalar ko'p. Yaqinlashib qolganlar shular menimcha. Ko'plab Ilhom aka Nazimov bor. Ko'plab promotionlarda urushgansiz. Siz uchun eng qulayliklar yaratib bergani qaysi? Liganimi? Qaysi liga? Ligalarning hammasiga yarasha o'zining qulayliklari bor ekan. Endi
ko'proq katta turnir, qaysi katta turnirlarga borsangiz, qulayligi ham shuncha bo'ladi misol. E'tibor ham shuncha bo'ladi. Katta ligalardan shu Brefda ham shunaqa, misol Open FC'da ham shunaqa aka. Ural FC'da ham urushdik. Ural FC'da ham shunaqa yaxshi e'tibor. Shunaqa. Eng ko'p gonorarni menimcha shu chempionlik jangingizda oldingiz yo undan avval ham bo'lgan. Undan avval ham bo'lgan, bunda ham bo'ldi, unda ham. Eng ko'pi. Eng ko'pi 8 million olgan aka. Bekitib o'tirmayman, to'g'risi 8 million dollar olgan. Eng ko'p. Bu chempionlik jangida bo'ldi? Chempionlik jangida yo'q, chempionlik jangida Ural FC'da bo'ldi. Chempionlik jangida yubetta shu 6 mingga yaqin, 5 mingga yaqin. Nima deb o'ylaysiz, bu to'lanayotgan pul kammi? MMA sportida jang qilayotgan sportchilar uchun. Endi turnirlarga qarab aka. Bola ham pul olish uchun, gonorar olish uchun ashinga yarasha bo'lishi kerak. I urushayotgan organizatsiyasi ham ashinga yarasha bo'lishi kerak da, misol. Chetda qancha urushsangiz, misol, Yevropada urushsangiz yoki Yaponiyada urushsangiz, qancha tashqarida urushsangiz, yaxshi turnirlarda ashinga qarab gonorar ham yaxshi bo'ladi. Yo, o'zi misol UFC'da ham gonorarlar u darajada katta emas. Bekorga ular boksyorlar bilan boks tushmayaptida. Gonorar yaxshi bergani uchun u tarafga o'tib, o'sha show janglarda qatnashyapti. Shunaqa, endi sportda kimdir pul qilishga urushadi, misol, pul uchun. Endi hammani ham mablag' kerak mana. Kimdir shu bezganlar ham urushib yuraveradi. Misolda bezganlar ham urushadiganlari ham bo'ladi. Hozir endi unaqasi qolmadi-yu, oldin shunaqa edi. Boshida. Boshida shunaqa edi endi. Hozir endi UFC'da ham boshlanish debyutlaringiz unaqa ko'p bermaydi, boksda ko'p beradi lekin. Kecha Ngannou bilan Tyson Fury ham urushdi-yu. Bekorga urushmandi u ham o'sha gonorar uchun. Yutqizib, misol 10 million dollar oldi. UFC tarixida ham bo'lmagan unaqa. Siz ya'ni sportda tashqari yana qanaqa ish bilan shug'ullanasiz? Ya'ni o'sha pullaringizni nimaga sarflaysiz? Chunki sportda baribir faoliyat unaqa uzoq davom etmaydida. Shu aytib o'tdim sizga, Sanjohon akam bor, bizning tog'am. Shu o'zi biznesmen bola. Shu qanaqa pulmi yoki qanaqa ish bo'lsa ham bo'ldi, sen faqat sportingni qil. Sportingni bir ishni qolgan narsani menga qo'yib ber. O'zim tikkalab, o'zim olib ketaman bu yo'lni. Sen faqat sport qil. Hammasi o'zi keladi. Mehnat qil. Seriozniy qara bu narsaga. Keyin pul o'zi seni orqangdan qulaydi deydi. Shunga qarab maqsadni qaratib ketyapsiz aka, Allohdan so'ra. Faoliyatingiz davomida nohaqliklar bo'lganmi? Ya'ni siz yutgan jangingizni berishmagan shunaqa voqealar. Nohaqlik bo'ylardan bo'yiga keladigan bo'lsak, nohaqlik shu aytib o'tdim boshda. Qozog'istonda urushganda Karim Ro'zbakov bilan shu bo'yimda menimcha o'zim yutdi deb o'ylaganman, lekin bolani qo'lini ko'tarishgan, shunda chalam qilgan joyi bor. O'zingizni kamchiligingizni nimada deb bilasiz? Ya'ni kamchiligim shu meni deb hisoblaysiz. Ishonuvchanmi yo bo'lmasa e'tibor bermaysizmi ko'p narsaga? Bu nima deyiladi, yani e'tibor bermaydigan odam. Hozir aytib o'tdingiz, o'zingiz e'tiborsizman deb. E'tiborsizman, endi qanday e'tiborsizman? Gap so'zlarga e'tiborsizman aka, misol. Biror narsani birovni gapirib yoki nima deydi haligi, ko'p narsaga maydalashishni yomon ko'raman. Ko'z yumaman. Ha, ko'z yumaman, borini bor, yo'g'ini yo'q. Shu holatda ko'proq shu narsaga amal qilaman. Chunki maydalashib nimagadir gaplarga misol aralashib yuraversiz, ashning ichida qolib ketasiz. Shuning uchun gap so'zlarga e'tibor bermayman. Faqat oldinga qarab yuramiz. Nimadan motivatsiya olasiz? Motivatsiyami? Motivatsiya birinchi o'rinda uydagilardan olasiz. Uydagilardan olasiz, dadangizdan, oyingizdan olasiz, ko'rasiz, oilaga qaraysiz. Shu sportga intilasiz, baribir bu sportdan umringiz oxirigacha bo'lmaydi. Natijalarni yaxshi qilish kerak. Maqsad shu UFC'ga chiqish kerak bu sportda. Shu oxirgi liga bo'lganim uchun shunga harakat qilib, qattiq mehnat qilib shunga erishamiz, xudo xolasa. Motivatsiyani shu uydagilardan olamiz aka. Har bir sohada kamchiliklar bor. Xo'p, hozirda o'zbek MMA'sining asosiy kamchiliklari nimada? O'zbek MMA'sining asosiy kamchiliklari to'g'risi o'zimizda ham,
Mesela köp MMA'çilerimizden hem kürash aka. Kürashni ko'proq qo'yish kerak bolalar. Yaxshi mutaxassis kerak bizga. Kurashchi bo'lib kurashchi mutaxassislar ko'p bizdan. Misol Olimpiski rezervga ham borsangiz, barbadan trenerlar ko'p. Endi ular barbani trenerlari bilan MMA'dagi trener, barbani MMA'dagi trenerlarini bo'ydagi holatlarda, misol stenada turib ishlashlarda ular ko'p tushunmaydi-da baribir. Tushunadigani bor, tushunmaydigani bor. Bizga shunaqa mutaxassislar bilan ko'proq ishlash kerak bolalarimiz. Ko'proq o'qit almashish kerak. Haqiqatda ham ko'p janglarda sportchilarimiz shu submission kirib qoladi. Xo'p, hozir ligadagi rejalaringiz haqida gaplashdik. Umuman olganda shu MMA'dagi rejalaringiz qanaqa va bu so'nggi so'z o'rnida muxlislarga tilaklaringiz. MMA'da endi bir yilda 4 ta maksimalni 4 ta bo'y o'tkazamiz. Har bitta bo'yga podgotovkani o'zimga maqsad qildim. 2 oy. 2 oy podgotovka qilib tavakkal qilmasdan yaxshi ligalarda urushib, vatanimiz bayrog'ini ko'tarib, yana ham O'zbekistonimizga o'z hissamizni qo'shib, yoshlarga bir ibrat o'rnida yaxshi sportsmen bo'lib yurishdi, yaxshi inson bo'lib yurishdi. Harakatini qilamiz, Xudo xohlasa. Muxlislarga? Muxlislarga shu doim sportsmenlar qo'llab-quvvatlasin. Doim misol biz uchun duoda bo'lsa, Xudo xohlasa, vatanimiz bayrog'ini ko'tarib, yana ham katta ligalarda yutib, hamma o'zbek MMA'chilari, hamma sportsmenlar yutib, vatanimizni, muxlislarni hammani xursand qilamiz aka, Xudo xohlasa. Qodirxon aka, tashrif uchun rahmat. Xudo xohlasa, keyingi janglardan keyin ham yana bir katta intervyu amalga oshiramiz. Ungacha hali ancha suzgusi turib ketsangiz kerak. Xudo xohlasa, birinchisi bo'ldi. Rahmat taklif uchun. Sog' bo'linglar. Rahmat aka, sizlarga.